Ana mushuk nariyoqqa qarab ketib qoldi ichkariga. Ha, bu Kaptarxonaga kirib ketib qolmadimi? Chiroqni yoqib yuboring, chiroqni. Bitta ekanmi? Sal qoldi, sal qolishi. Ne ne mira. Oyoq olib chiqaylik. Suhbat qilib qo'yanimni qarang. Bu hali ko'chada yuruvdi mana shu, bor bu, beginami shu bu. Buni nima qilamiz bilasan? Nima qilamiz? Hozir qopga solib сразу yo'q qilmasa u kaptar. Dabdala qiladi. Uzoqroqga borib tashlash kerak buni. Uzoqroqlarga tashlab kelmasa buni. Yeydi bu. Zavatdim mashinani. Qani. Uzoqroq olib borib tashlaymiz. Biz unaqa qiynamaymiz shuni. U yoshligim bo'lgani hozir men buni o'ldirib yuborgan bo'lardim. Buni qiynamasdan endi uzoqroq olib borib qo'yib yuboramiz deb. Bilganim.